Mani futbol shunaqa darajaga yetishishimga futbolni boyni bolalar o'ynaydi. Yosh qanchalik to'g'ri? To'g'ri, oldin men ko'rganman ham darajada. Hop, Nizhniy Novgoroddagi ayni damdagi yillik maoshingiz 200 ming dollardan ko'pmi, kammi? Endi poraxo'rlik. Birinchi uchrashuv Polyani yaxshi qilardim. Nizhniy Novgorod chiqqanda, Genoa ham chiqqanda. O'sha paytda Nizhniy variantini tanlaganingizga hech afsuslandingizmi? Yangi trener umuman meni qo'ymadi. Yaxshi o'ynash uchun unga ularga yetkazib berayotgan maoshlardi. Katta. Lekin karyeringiz uchun zo'r oldinga tashlangan qadam bo'lishi mumkin edi. Vaqtida premiya oylik bersa, masalan, o'yinchi boshqacha o'ynaydi, sherman hayotda. Assalomu alaykum, Sportsuz saytini barcha muxlislariga Dangal loyihasining eksklyuziv sonlaridan yana birini efirga uzatish arafasida turibmiz. Bugungi mehmonimiz O'zbekiston terma jamoasi, O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi a'zosi Ibrohim Halil Yo'ldoshev bo'ladi. Assalomu alaykum. Ibrohim Halil, shu vaqtingiz tig'iz bo'lishiga qaramasdan vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Rahmat sizlarga ham. Tayyor bo'lsangiz boshlaymiz. Xo'p, Ibrohim Halil, siz haqingizda ma'lumotlar internetda tekshirilganda juda ko'p bir-biriga to'g'ri kelmaydi. Bu yerda boshqacha, u yerda boshqacha yozilgan. O'shaning uchun keling, o'zingizdan eshitamiz. Ibrohim Halil Yo'ldoshev nechinchi yil qanday oilada tavallud topgan? Assalomu alaykum. 2001 yil, 13 fevral, Sirdaryo viloyati Yangi shahrida tug'ilganman. Oilada 4 kishimiz, 2 opam, 1 ukam. Bolalikdan o'zi futbolga qiziqardim ko'p. 10-12 yoshimdan polni kirib kelganman futbolga qiziqib. Undan oldin boshqa sportga qiziqardim. Qaysi sport? Taekwondo. U bilan ham shug'ullangansiz? U bilan shug'ullanganman, sovrindor ham bo'lganman. Birdaniga qanaqa nimadandir qiziqib futbolga kirganman. U sportni tashlab daji. Oilangiz haqida so'zlab bersangiz, bu sportchilar oilasimi yo oddiy oila? Ikkita opam o'qituvchi, katta opam ingliz tili o'qituvchisi, kichkinasi musiqa san'at maktabida o'qituvchi. Ukam, u ham o'qiydi Toshkentda. Mana hozir ko'ryapmiz, barcha hamma opalaringiz, ukalaringiz o'qishyapti. Siz o'zingizchi oliygohni tamomladingizmi yoki hali tamomladingizmi? Men to'g'risi 5-chi sinfgacha a'lo baholarga o'qiganman. Darsi sinfga bo'lib. Undan keyin o'zi Yangiyerda sport shkolasi bor, maktab internet. Unga kirishim bilan o'zi o'qishim sal pasayib, ko'proq baribir hamma futbolchida bo'lsa kerak bunaqa period. Shuna qanchalik futbolga qiziqib, qanchalik e'tibor berish, futbolga e'tibor qaratgani bilan o'zi o'qishim tushib ketishi mumkin bo'lyapman endi. Menda shunaqa bo'lgan, masalan, o'sha internetga 6-chi sinfga kirgan bo'lsam, sirasi o'qishim pastroq bo'lib, endi futbolga qiziqishim kuchayib, undan keyin 7-chi sinfda bu yoqqa Toshkentga o'qishga topshirdim, Olimpiya kollejda. Deyam 4-5. Ya'ni oliygohga hali o'qishga kirmadingiz. Rejangiz bormi? Ha, oliygohda o'qiyman, institutda, Chirchiqdagi fizkulturni institutda o'qiyman, 3-chi kursman. Ayni damda futbol karyerasi bilan oliygohdagi o'quv qanaqa qilib sig'dirayapsiz bir-biriga? Yo, yordam berishyaptimi u yerda? Endi baribir qiyin, tem bo'lman, Rossiyada o'ynayman, bu yoqqa kelib, o'zi kamdan keyin kelaman O'zbekistonga. Kelgan vaqtim vaqt ajratib, endi u yoqdagi ustozlarga, kuratorlarga uchrashishga harakat qilaman. Endi buni ham baribir ushlash kerak deb o'ylayman, baribir futbolchi kerak. Futbolga kirib kelishingizda, ya'ni hozir mana shakllangan futbolchi bo'lishingizda eng katta rol o'ynagan odam kim? Va u nima rol o'ynagan sizni futbolchi bo'lishingizda? Bitta inson. Meni futbol shunaqa darajaga yetishishimga menimcha Stanislav Kudryashov deb o'ylayman, chunki bu yoqqa keldi, Toshkentga yangi yerdan Sirdaryoni kelishim bilan shu insonning qo'l ostida shug'ullanib hamma sport mahoratlarini o'rgatdi. Professional futbolga ham u uni orqasidan ega bo'ldi. Bari hammasi Allohdan turtki bo'lgan, sababchi bo'lgan inson, katta sababchi Stanislav Kudryashov deb o'ylayman.
Xo'p, siz bolalar futbolidagi ko'plab muammolarga duch kelgansiz. Ya'ni o'sha bolalar futbolini deyarli barcha muammosini boshingizdan o'tkazib kelgansiz katta futbolga. Va hozir eslaydigan bo'lsangiz, eng katta muammo nima edi? Siz o'sha bolalar yoshlik paytingizda futbol bilan shug'ullanib yurganingiz. O'sha 12 dan 16 yoshgacha. U paytda men yangi yerda bo'lganman. 13-12 yoshimda birinchi futbolga kirib kelgan paytim yangi yerda shunaqa kurjok bo'lardi, futbolga borardim. Endi u yerda qiyinchilik qanaqa masalan ertalab soat 6 da bo'lardi. Mashg'ulotlar. Mashg'ulotga pishqon borib, uni uzoq desa ham bo'ladi masalan, mashinada 10 minutlik yo'l edi. Masalan, u yoqqa borib, ertalab turib yana qaytish kerak bo'lgan, shunaqa qiyinchilik, shunaqa bo'lgan qiyinchilik. Bu yoqqa kelganimdan keyin ham masalan, qanaqa qiyinchilik sport kollejida masalan, u yerda o'qigan bola o'zi tushunadi. Deb o'ylayman, u yerdagi qiyinchiliklar o'sha ota-onadan uzoq, ota-onadan uzoq, temir, ha. Uy birinchi bu yoqqa kelganimda juda sog'inch bo'lgan, ota-ona ham. Ota-ona sog'inchi masalan, u yerdagi qiyinchiliklar bo'lgan. Endi bitta qiziq voqea bo'lardi o'zi sport kollejida. Masalan, siz ya'ni yotib qolib o'qiysiz yo'q? Yotib qolib o'qiyman. Shunaqa vaziyat bo'lardi. 3 etajli ofisda yashardik. Pastimizda ostanovkada xoddok bo'lardi. Xoddokdan masalan, bizda 10dan keyin chiqarmas edi eshikdan. Oynamiz xoddok tarafga qaragan bo'lgan. O'zi xoddok ana sotuvchilar hammasi bizani tanirdi. Kechasi qorni ochib qolardi. Pastelarni boylab, pulni tushirib, torta olib, shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Xo'p, o'sha paytda siz bilan birga futbol bilan shug'ullangan, o'sha yerda o'qigan tanishlaringizdan, umuman siz bolaligingizdan shu futbol ichida yurgan tanishlaringizdan necha foizi hozir professional futbolchi bo'lib yetishdi? U paytda kollej, sport kollejida o'qigan, Anpis kollejida o'qigan o'rtoqlarim ichida ko'pchilik masalan 40% qolgan 60% qolgan 60%lari futbolni tashlagan deb eshitdim, boshqa yo'nalishga ketgan. Shu mana Ulug'bek Hoshimov, Alisher Odilov, Shohjahon Sultonmurodov, Diyor Ramazonov, Surxonda, Olimpikda ko'pchilik hammasi o'sha yerda. O'sha 60% tashlab ketdi deyapsiz-ku futbolni. O'sha 60% ni tashlab ketishiga asosiy sabab nima deb o'ylaysiz? Talent bo'lish kerak deb o'ylayman. Talent katta rol o'ynaydi, o'zidan ham harakat. Oxirgacha intilmaganmi, endi bilmadim ularda. Xo'p, sizni qiynamaymiz. Xo'p. Bolalik chog'ingizda, ya'ni o'sha professional futbolchi bo'lguningizga qadar siz duch kelgan 3 ta eng katta muammo nima edi? Mana shu bolalar futboli, o'zbek futbolidagi o'sha uncha yaxshi o'rganilmagan bolalar futboli bor-ku, pastki qatlam. Mana shu yerda siz duch kelgan 3 ta eng katta muammo. O'yla olaringmi mana? O'ylashim kerak. Ha, пожалуйста, mana. Bolalikda может vitaminizatsiya, может yaxshi treylerlari bo'lmagani, может butsiylar. Yangi yerda shug'ullangan, o'sha yerda o'qigan paytlarim. Endi shunaqa vaziyat bo'lardi, endi og'ir sharoit baribir. U yoqda masalan boshqa viloyatga O'zbekiston chempionati bo'lsa, boshqa viloyat Samarqand masalan, Jizzax Samarqandga borganimizda juda og'ir bo'lgan. O'shunda bir Samarqand qaysir viloyatiga borganimizda ofisichasida даже issiq dush ashyo yo'q bo'lgan, ko'chaga chiqib sovuqda shunchalik bo'lgan, endi polyalari masalan даже bir-birimizni butsimizni kiyib o'ynaganmiz. Shunchalik bo'lgan. Ba'zilar butsimiz yirtiq o'ynaganmiz, ba'zilarimiz almashtirib, ba'zilarimiz shunaqa bo'lgan. Xo'p, mana Ibrohim Xalil, bizda muxlislar orasida bitta termin bor, futbolni boyni bolalari o'ynaydi degan. Shu qanchalik to'g'ri? Endi hozir bunaqa vaqtdan o'tdi deb o'ylayman. Chunki oldin to'g'ri, oldin men ko'rganman ham daje. Bunaqa vaziyatlarda endi poraxo'rlik. Aynan bolalar futbolida. Bolalar futbolida bo'lgan. Chunki o'sha tanishlar qidirish payti
shug'ullangan paytlarimda ham bo'lgan, masalan. U qanaqa? Men ko'rinishini ayting, masalan, nima deb? Men masalan, endi o'zingiz ko'rasiz-ku, masalan, futbolchilarni qanaqa o'rindagini. Lekin asosiy tarkib tushaveradi. Asosiy tarkib tushmasdan, masalan, pas anundagilar, masalan, boylar sostav qo'yardi. Shunaqa bo'lgan. Xo'p, siz hech shunaqa nohaqlik uchraganmisiz? Men lekin uchramaganman. Yo, uchramaganman. Chunki har doim trener menga ishonardi, men komandani asosiy o'yinchilar deb hisoblagan trenerim menimcha. Masalan, yana bitta termin bor. Iqtidorli futbolchilar viloyatlarda, chekka-chekka qishloqlarda qolib ketyapti, bizda seleksiya yo'q degan. Men bu savolni juda ko'pchilikka berganman. Va shu savolga sizning ham fikringiz menga qiziq. Shu mening ham fikrim hozir mana shundoq olib qarasangiz, masalan, Superligada o'yinchilarni pashti 70-80% viloyat o'yinchilari kuchli deb o'ylayman. Masalan, Toshkent, Paxtakordan ham darajada. Toshkentning komandalari, to есть. И masalan, akademiya, Paxtakor masalan, Bunyodkor akademiyalarida ham men ko'rganman, ko'pchilik viloyatdan kelgan o'yinchilar. Viloyatdan kelgan yosh o'yinchilar, masalan, yosh mani o'ylashimcha, mani fikrim shu viloyatga ko'proq o'sha seleksiyasini kuchaytirish bo'lsa. Sizga ham hech bir tanishlar, yaqinlar, qarindoshlar aytishadi, mana bir zo'r jiyanim bor, bir futbolchi qilaylik, ko'ring deb. Mana bitta qarindoshim aytgan, ancha bo'ldi, 5-6 yil bo'ldi. Qarindoshim o'g'li 8-9 yosh bo'lgan, aytgan, mana Stanislav Kudryashov ko'rsatdi. Obor, lekin u yaxshi futbol, yaxshi talantli bo'lgan, olib kelgan, ko'rgan yaxshi. Shunaqa bo'ldi. Hozir shu futbolchi kim? Yo, u yosh futbolchi. Yo, 16 da bormi? Yo'q, u undan yoshroq. Endi necha yoshda olib kelingan bo'lyapti shunda? 7 yoshda bo'ldim. Ha, yoshda hozir. Keyin u nima bo'ldi bilmayman. Vaqt kelib agar bolalar futboli bilan shug'ullanishingizga to'g'ri kelsa, murabbiy sifatidami yoki mutaxassis sifatidami nimalarga e'tibor qaratish kerak deb hisoblaysiz? Endi masalan, murabbiy bo'lib qolsammi? Masalan, bolalar futboli yoki biror akademiyani rahbari bo'lib qolsangiz. O'z niyatim bor edi, to'g'risi, yangi yerda yaxshi sport akademiyasi ochish. U yoqda masalan, bo'lib qolganimda trener, murabbiy eng asosiy maqsad. Birinchi o'chir polyani yaxshi qilardim. Polya shart-sharoit, kopto, mashinadan muammo yo'q qilardim. Chunki futbolchiga eng asosiysi kopto, polya va shunaqa narsalar va vitaminizatsiya yaxshi qilardim. Xo'p, siz necha yoshda boshlagansiz vitaminizatsiyani? Bu yerga kelib 15-16 dan boshlaganman. Oldindan unaqa sharoit bo'lmagan chunki tem bo'l yangi yer sport shkolasida unaqa vitaminizatsiya u yoqda tursin etdim. Kopto yetishmovchiligi, butsi yetishmovchiligi bo'lgan. Bu yoqqa kelib, Toshkentga kelib, keyin tushunishni boshladim. Keyin bir o'zim o'qib ko'rishni boshladim. O'sha vitaminizatsiya qilish hozir masalan, ayni damda klubingiz moliyalashtiradimi buni yo o'zingiz yoningizdan olasizmi hozir ayni damda? Ayni damda endi klub o'zida bo'lishi kerak deb o'ylayman. Chunki hammaga klub ajratish kerak. Endi ba'zilar bor, futbolchilar bor, o'zini qo'shimcha yana oladi, vitaminizatsiya qiladi o'zi uchun. Masalan, nimadir yetishmovchilik bo'lsa, u vitaminizatsiyalar har xil yo'nalishlarda bor. Bilsa, shunaqa narsalarda o'zi komanda qiladi. Xo'p. Soch turmagingiz juda ko'p muhokama bo'ladi. Buni men bermasligimga iloji yo'q. Yana uzun sochni turli tuman versiyalarini ko'ramiz sizni. Bu nima bilan bog'liq? Bu samorealizatsiyami, ya'ni buni qanaqa baholaysiz? Bunga qanaqa fikr bildirasiz? Ya'ni o'zingizni bizni tilda aytganda prichoskalaringizga. O'zi bunaqa prichoska oldin qilmaganman. Oxirgi 2 yilda, oxirgi 2 yilda buni qiladigan bo'ldim. Endi eng asosiy buni sababi sunnatga muvofiq qilib o'stirib, lekin bu hech menga to'sqinlik ham qilmaydi, xalaqdan bermaydi, ko'pchilik so'raydi mendan. Qiyin emasmi futbol? Qiyin emasmi, optasha, ba'zilar optasha deydi, ba'zilari
kaltalatib ani qo'lni to'g'irlab oldi. Ularda gapiga e'tibor bermasdan o'zim. Ya'ni bu sunnat o'rnida qabul qilinadigan. Sunnat o'rnida qabul qilganman. Mhm. U prichoska deb qabul qilmayman, to'g'ris. Masalan, nimadir masalan, soch turmagi yoki nimadir kimdirga qaysir futbolchiga atab masalan qilmayman, demoqchiman. Aynan shu mavzuda menimcha juda ko'p savol kelsa kerak sizga o'zingizga ham. Barchaga shunaqa batafsil javob berasizmi yoki indamay qo'ya qolasizmi? Uni so'raydigan odamlarga bog'liqda. Masalan, yaqinim yoki qarindoshim bo'lsa, yoki tushunadigan odam bo'lsa, tushuntiraman shu sababini. Masalan, sal uzoqroq yoki shunchaki asabga tushayotgan bo'lsa, shunaqa masalan chuqur, ya'ni ketib qolsa, aytaman, xo'p deb qo'yaman. Boshimni og'ritmayman. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. Ibrohim Xalil, sizni futbol o'yin, ya'ni o'yin manerangiz agressiv. Agressiv futbol o'ynaysiz, boshqacha o'ynashni bilmaysiz. Aynan mana shu narsa sizni faoliyatingizda plusmi, minusmi hozir? Men plus deb o'ylayman, chunki bunaqasiz bunaqasiz masalan biror maqsadga ham erishib bo'lmaydi deb o'ylayman, chunki jon jahd bilan o'ynasam mana shunaqa o'yin paydo bo'ladi menda. Xo'p, lekin buni ikkinchi tomoni ham bor-ku. Mashg'ulotlarda ham shunaqa emasmi siz klublarda? Jamoalaringizda? Mashg'ulotda ham shunaqaman. Bu jamoadoshlaringizni asabiga tegmaydimi? Masalan, ko'pchiligiga qattiqroq o'ynasam, uni tushunadiganlarim bor, tushunmaydiganlarim bor. Umuman masalan, gapiradi ba'zilar, kattalar gapiradi, mana shunaqa ba'zilar tiqishib ketsam, ularga e'tibor bermasdan, xo'p, uzr, har shunaqa uzrchilik bo'ladi sababan ularni. Unaqa hech urushib, masalan, tarashib anaq ketdi. Yo'q, men hayotda juda ham sovuqqon, xotirjam yigitsiz. Maydonda umuman o'yiningiz xarakteri teskarisi. Shuni aytmoqchi edim, men o'yinda faqat masalan, qanday sherman, hayotda og'ir bosiq insonman. Paradoks-da, o'zi juda ham sovuqqon, xotirjam yigitsiz. Bilmadim, maydonga tushganda agressiv, hatto Abbosbek Fayzullayev bilan bitta to'qnashuv bo'ldi RPLda. Abbos kam bitta keskin o'ynadingiz. Bo'ldi, kirayda. Nima bo'ldi? Abbos indamadimi? Xafa bo'lmadimi? Yo'q. Men masalan polaga tushdimmi? Bo'ldi. Qolgan xayollarni yig'ishtiraman. Butun xayolim futbol polada bo'ladi. Endi shunaqa deb o'ylayman. Boshqa futbolchilar ham masalan shunaqa deb o'ylaydi. Xo'p, mana shu agressiv futbol o'ynashingiz evaziga o'sha masalan Nijniyda yoki Paxtakorda hech bir janjalga aylanib ketgan vaziyat bo'lganmi? Qaysi futbolchi qabul qila olmaydi shu narsani? Yo'q, aksincha, men mana shu agressiv futbol o'yinim bilan mana shu Nijniy Novgorodga chaqirilgandirman. Shu meni katta plus taraflarimdan bunaqa urushib ketish hech bo'lmadi menda. O'tdan Nijniy Novgorodda ham bunaqa bo'lmadi. Xo'p, Nijniy Novgorod varianti haqida gap ketdi-yu, masalan, shu jamoada o'ynayotganingiz haqida. Sarol Qoraqoqqa qaytib bir ochiq savol bersam, to'g'ri javob berasizmi? Nimaga aynan Nijniy variantini tanladingiz? Sizda adashmasam Turkiyadan variant bor edi, adashmasam Serbiyadan, Bulgariyadan, shunaqa bir nechta mamlakatlardan variantingiz bor edi. Nega aynan Nijniyni tanladingiz? To'g'ri, mana shu savolga Nijniy Novgorod chiqqandi. I Genova ham chiqqandi. Lekin Genovada unaqa 100%li masalan prosta taklif bo'lgandi. I bitta narsa bor. Katta sabablardan biri Nijniy Novgorod u payt treneri Aleksandr Kirjakov bo'lgan paytda menga shaxsan menga telefon qilgan o'zi videoda sen fonda o'ynataman. Igro jamoamni ko'ryapman. Yaxshi, jamoamni ko'ryapman. I sen yoqding menga. Sen igro praktika bo'ladi. I ikki taym tushasan deb shunaqa anonda chaqirgan. Masalan, boshqa variantlar unaqa ko'rmaganman men. Shunaqa deb etishgan. Turkiya variantichi. U payt Turkiya bo'lmagan. Xo'p, bo'lganda nimaga ketmadingiz? Yaqindan. Endi ayrim sabablarga ko'ra xo'p, Nijniy Novgoroddagi ayni damdagi yillik maoshingiz 200 ming dollardan ko'pmi, kammi? Kam. O'zishingizni o'zingiz xohlaysizmi? Kam. Kam. Ma'qul, bo'pti. Kam deb hisoblaylik. Lekin
bu summa, hazmat etken summa, Nijniyga uçuş için asosiy, madide, sebep turtki bu işlegenmiş, demegenmiş. Şuna, doğru cevap verin, şu sorunum gibi. Hop, maşu summa, Nijniyga uçuşum için sebep bugün, dostum. Kirjakov'da qo'ng'iroq qilgani mayli, lekin Turkiyada variantida ham sizga qo'ng'iroq qilishuvdi shundan ham. Yo'q, u payt qilmaganda. Yo'q, tushunmadingiz. Turkiya varianti chiqdi. Yaqinda chiqdi, masalan. Ha, o'sha masalan yaqinda chiqdi. Unda ham jiddiy edi, xuddi shunaqa. Bu sabab pul sabab bo'lmagan u paytda, to'g'risi. Chunki u paytda tezroq chetga ketish niyat bo'lgan. I sirasi shunaqa xabar kelgan. Telefon bo'lgan, u paytda masalan pul bilan bog'liq anonlarda gaplashmaganmizda, masalan, u yoqqa borib, medasmotr hammasini o'tib keyin hisoblang. Keyin kelishganmiz. Nu barber paxtakordagi maoshingizdan bir necha 10 barobar katta summa bo'ldi. Katta bo'lgan. Nijniy variantni tanladingiz-ku? Boshida yaxshi o'ynamadingiz, bo'lib turdingiz, siz oy ramziy jamoalarga kiritildingiz turli nashrlar tomonidan, lekin Kirjakovning ketishi sizni jamoadagi o'rningizga biroz ta'sir qilgandek bo'ldi. Nima uchun birinchi imkon bo'lishi bilan jamoani almashtirishni, ya'ni jamoani almashtirish imkoni bo'lishi bilan undan foydalanmadingiz? Nega qoldingiz Nijniyda? Endi mana bitta narsa bor, masalan, endi o'zi eng sababchilardan biri o'sha trener meni chaqirdi. İşandı, koydu, oynadım. Trener almışken paydı, şimdi ben de birinci uçuşu şaraydım bulmadı. Yaşı variantım çıkmadı. Şimdi agentlerde uzun nasıl normalları. Trener uca tur marttan almıştı bizde. Kengi trener, şimdi mesela benim mojdu yoktırma gelir. Sırası sekin. Zaminada ana qilishni boshladim de. I o'zini o'yinchilari mo'jit olib keldi, o'zini o'yinchilarini olib kelib o'ynatdi. Masalan, o'sha paytda Nijniy variantini tanlaganingizga hech afsuslandingizmi? Yo'q, afsuslanmadim. O'sha paytda Nijniyga o'tganimdan afsuslanmadim. Chunki yaxshigina opit yig'dim deb o'ylayman. Lekin o'yin amaliyotichi. O'yin amaliyotim, lekin oxirgi yarim yilda juda ham tushib ketdi. Ketsam bo'lar ekan deb o'yladim ham. Mana mana shu joyiga sizni bizga o'sha Paxtakorda o'ynab yurgan paytingizdagi intervyuingizdan bitta parcha qo'yib ketaman. O'sha intervyuda kelajak masalasida bildirgan fikringiz bor edi. Men ham Angliya yaxshi ko'raman. Bu yerda baribir futbol boshqacha, muxlislar, atmosfera, o'yin ham baribir boshqa chempionatlarga qaraganda top menimcha birinchi o'rinda tursa kerak futbol bo'yicha. Chempionat. Endi qaysi komandaligini aniq aytish kerakmi yo? Men ikkita jamoadoshingiz bo'lajak. Jamoadoshim, lekin shu Angliyada bitta chempionatda o'ynaymiz deb o'ylayman. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Inshaalloh. O'shanda bitta iqtibos keltiraman. O'shanda adashmasam 5 yildan keyin o'zini qayerda ko'ryapti deb sizlarga savol bergan edim. Mana oradan 3 yil o'tdi. Shaxsan men sizni Nijniydan kattaroq darajada bo'lishingizni taxmin qilgandim. O'zingizni taxminingiz o'zini oqladimi? O'zingiz nima taxmin qilgandingiz? Nijniyga o'tish orqali nima rejalashtirgandingiz? O'sha Nijniyga o'tayotgan paytim, undan keyingi niyatlar to'g'risi endi har bir futbolchida bo'ladi. O'sish tepaga o'sish bo'ladi. To'g'risi Yevropaga endi menda ham shunaqa niyat bor edi. Hozir ham yo'q emas. Yo'q ham deb bo'lmaydi. Barchasi Allohdan harakat qilsa, birinchi o'chirib igrovoy praktika bo'lish kerak o'yinchida. Unaqa bo'lmasa, masalan, zaminada o'tirib, masalan, boshqa komandaga o'tib bo'lmaydi. Birinchi o'chirib hozir menda hozir shu igrovoy praktika yo'q. Bu tezroq Nijniydan ketishni niyat qilaman. Nijniyda qoldirgan 2 yilingiz haqida savol. U bekorga ketdimi yo unumli foydalandingizmi o'sha 2 yil ichida? U ham bu ham deb etsam bo'ladi. Foizada ayting, 50 kerak hisob ko'tmaydi. 50. Yo, u hisob ko'tmaydi. Lekin ko'proq men o'zimga yaxshi narsani oldim deb o'ylayman. Chunki bir yil oldin yaxshi o'ynab, yaxshi masalan natija qotganman. Undan keyin yangi trener o'zgardi, sirasi. Yangi trener umuman meni qo'ymadi.
Sıra sekin sekin uzun çıkıp gittim de. Yine praktika çıkıp gitti to işte. Türkiye variantını nemege koplaşıp yok kıldılar. Çünkü kaysa cihatta sizge manzur kemegen bilmedim. Lekin kariyeriniz için zor aldığını taşlayan kadem buluşu mümkün idi bu. Ve hazır optimal formada buluşuz mümkün idi bugün. Sebep adı dibem bu miydi? Bugün ciddi murakkep mi dibem? Murakkep mesela kimdir vinavat kıp koyan, ayba kıp koyan bulama hazır. Çünkü bu cevabını yetmez bilmem. Etmem. Bu sizi hukuki, sizi tarlayız. Lekin ben haklardım, muhlislerimiz bilişini İbrahim Halil özüge bağlı bulmayan sebepleri göre Türkiye'ye ota almadı. Doğru mu? Tasdikleyiz mi şu fikirli? Ha. RPL'ye otmakçı bulgen yaş futbolcularına 3 tane maslahat verin. Yaş futbolcularına? Süper Lig'den. Değil, Süper Lig'den. Uyağdan, mesela komandası, eski komandasından yaxşı igra ve praktika bilen barış. Birincisi? Fizikçiski sestaniyası hem yaxşı barış gerekli bölüyüm ben. Üçüncüsü? Yaxşı, güçlü uruyumunga tayyar bolup, yaxşı tez oylaş. Süper Lig'den kaç derecede güçlü RPL? Neçi bara var? 2, 3, 4, 5? 4, 5 bara var. 4, 5 bara var. Rossiya yani Nijniy Novgoroddagi karyeringiz haqidagi so'nggi savolni beraman. Nima deb o'ylaysiz? Rossiyaga, ya'ni Nijniy Novgorodga o'tganingiz, karyeringizda tepaga ko'tarilish bo'ldimi yo pastga tushish bo'ldimi? Yo unisi yo bunisi. Yo progress yo regress. O'stim deb o'ylayman. Qaysi ma'noda? Baribir O'zbekistondan bu yoqqa o'tgan любой futbolchi o'zida sezadi. İşte qanaqa optik yiganini, qanaqa nimalarni o'ziga bilmaganlarni, bilganlarni bu orqali ham bemalol Yevropaga yo'l olsa bo'ladi deb o'ylayman. Katta shak bo'ladi deb o'ylayman. Osiyo kubogi yaqinlashyapti Olimpiya terma jamoamiz uchun va bu juda ham muhim Olimpiada yo'llanmalari o'rtaga tikilgan va eng muhim musobaqa yaqinlashayotgan paytda mesela Hüseyin Orçayev, yoki Ruslan Ciyanov, yoki siz, ben 5 tane futbol sene berişim mümkün. Oyun ameliyatsız kalıp ketyapti. Bu termajam, yani Olimpiya termajamımızın muhim müsabakada korsatabiyen oyunu tasar korsatadı mı, yoki yok? Oyunda katta tasar korsatadı bu oylamayım ben, çünkü mesela futbolçunun özgeyen bağlı. Biz de mesela Olimpiya termajamımız hastabıda. Yeterlice futbolcular var. Mesela sastav, ikinci sastav diyen, mesela yani bu diyenim, mesela ikinci sastav oynaydı diyenimmez. Mesela biz oynamaz, praktikası kap getirken futbolcular tezra kamanda, ben mesela tezra kamandaya, yan kamandaya otup, inşallah igra praktikaya ega bo'lishim kerak deb o'ylayman. Parij Olimpiadasi yo'llanmasi uchun jamoamizning imkoniyatini qanaqa baholaysiz? Jamoamizning imkoniyati juda ham yaxshi. Men o'ylashimcha, yaxshi natija ko'rsatamiz. Chunki oxirgi o'sha Osiyo chempionatlarida yaxshi natija ko'rsatdik deb o'ylayman. Hatto 3-chi o'rinni olgan bo'lsak ham biz birga haqli edik. Bemalol qarshilik ko'rsatib, daje ustun ham bo'la oldik o'yin jihatdan. To'g'ri, ozgina katta, kichik xatolar bo'ldi. Bu siz Janubiy Koreya bilan o'yin haqida gapiryapsiz hozir. O'sha o'yinlar haqida? Ha. Katta, kichkina xatolar bo'ldi. Biz bulardan xulosa qildik. İşte ketayotgan Osiyo chempionatida yaxshi natija ko'rsatishga harakat qilamiz. Joriy mavsumdagi Super Ligani tomosha qilganingizni aytdingiz, boya narigi xonada PlayStation o'ynayotganimizda. Olimpiya o'yiniga fikringiz qanaqa? Nima uchun jamoaning natijalari bu qadar yomon bo'lib ketdi deb o'ylaysiz Super Ligada? Ya'ni o'zini o'tgan yilgi mavsumdagi natijasidan ancha yomon natija qayd etdi bu yil. Buning sababini bilmadim, lekin meni fikrim, eng asosiy fikr masalan futbolchilarda yaxshi o'ynash uchun unga ularga yetkazib berayotgan maoshlar katta.
bog'liq deb o'ylayman, chunki vaqtida premiya oylik bersa, masalan, o'yinchi boshqacha o'ynaydi i aksincha masalan maosh kechiktirib yoki unaqa bo'lsa, o'zi shunda ham katta maosh olmaydi u yigitlar. Shu sababi mana shuni o'ylayman. Kech oylik olmayotganligida. Timur Kapadzeni katta sinov kutib turibdi oldinda. Ayni damda terma jamoamizni optimal formada Osiyo Kubogiga olib borishi va undan tashqari yana ko'plab oldinda turgan vazifalari bor. Nima deb o'ylaysiz, Kapadze tarixga kiradimi birinchi Olimpiada yo'llanmasini olib bergan murabbiy sifatida? İnşallah. Agar foizlarda baholang imkoniyatimizni desam, necha foizga baholaysiz Olimpiada yo'llanmasini olishimizni? Bizga ham Olimpiya jamoa 80-90 foiz baholayman. Chunki ishonaman, işte biz komanda bolalar juda ham yaxshi formada, yaxshi natijalar ko'rsatyapmiz. O'sish juda yaxshi bo'yapti deb o'ylayman. Har bir futbolchida bitta narsa bor, mana shu Olimpik jamoasi boshqa bolalar ham ko'pchilik, masalan 60-70 foiz bolalar 5-6 yildan beri bitta jamoada o'ynab, bitta zbornida, bitta trener, masalan, to'p surib yotdi. Shu ham bir komandaviy bir jamoa bo'lib sifatida shakllangan demoqchi. Sifatida shakllangan. Endi sekin terma jamoaga o'tamiz. Sizni Svetlana Katanets milliy terma. Milliy terma jamoaga o'tamiz. Sizni Svetlana Katanets bir necha marta terma jamoaga chaqirdi. Uni qo'l ostida debyut qildingiz, katta o'yinlarda o'ynadingiz. O'rtoqlik miqyosida demoqchiman, Saudiya Arabistonida bo'lgan. Fikringiz qanaqa Katanets haqida? Svetlana Katanets yaxshi trener, kelib jamoani butunlay o'zgartira oldi. Nima jihatdan? Disiplina, tartib, intizom juda kuchli milliy terma jamoada. O'yin jihatdan, taktika jihatdan ham masalan boshqa trenerlarga ajralib turadi. Masalan talab yuqori. Talab va konkurentsiyani yaxshi ushlaydi deb o'ylayman. Sizni hujumda ham sinab ko'rdi, himoyada ham sinab ko'rdi. O'zingizni qanaqa his qildingiz hujumga tushirganida? Ya'ni hujumchi deganimda shu qanot yana himoyachi bo'lib o'ynadingiz. Anonda Iroqdan, Dubaydan. Shunaqa. Men o'zi hujumni yaxshi ko'raman. Hujumga ko'proq va meni nima desam bo'ladi, kachistvalarim ko'proq hujumga yo'llangan. Hujumkor desam ham bo'ladi. Siz o'zingiz so'radingizmi yo u eksperiment qilib ko'rdimi? Ular o'zlari tanladi, shu anonga pozitsiyaga o'zi qo'ydi. Men hech qiynalmadim deb o'ylayman. Naborot menga oson bo'ldi. Haqiqat aytamiz. Shunaqa desam bo'ladi. Orqaga, masalan, lateral ili chap qanot himoyachisi ko'p ish qiladi deb o'ylayman. Katta masofa bosgan bir o'yin davomida. Ham birinchi ochirda, zashda, ikkinchi keyin hujumga vaqtida yetib kelmasa ham uni xatosi. Gap eshitasiz. Yoki himoyaga vaqt yetib kelmasa ham uni xatosi. Ha. Yo'q, bu Nijniyda ham o'ynadim men hujumda. O'sha chap qanot vingerda, o'ngda ham o'ynadim. Qiyinchilik tug'dirmadi, naborot menga oson işte gol urish. Qachonki himoyachi bo'lib hujumga qo'shilsangiz, ikki barobar kuch yo'qotasiz, orqa ham qaytasiz. Ko'proq foiz gol urish vingerlarda. Mana pozitsiya. Srechi Katanitsda bizni mahalliy murabbiylarimizda yo'q nimadir bormi? Ko'rdingizmi masalan, avval birorta bir mahalliy murabbiyimizda ko'rmagan narsani undi? Shu eng asosiy tartib intizom deb o'ylayman. Birinchi kelganlarda ham shuni ta'kidlab o'tdiki, birinchi o'chirib men disiplina ham komandada hamma birga ovqat qiladi, ovqatga boradi, hamma birga masalan yeb bo'lgandan keyin hamma birga turadi. Bu bunaqa anoni boshqalar ko'rmadim, trenerlar ko'rmadim-da masalan. Qattiq talabchan masalan. Xatoingizni
qat'iy talab qilib, xatoni to'g'irlab, masalan, to'g'irlab shunaqa aniq qilishga harakat qiladi-da u. Shunisi bor. Terma jamoamizni Osiyo Kubogidagi imkoniyatlariga qanaqa baho berasiz va joriy shu yaqinlashib kelayotgan Jahon chempionati saralash bosqichidagi mundial yo'llanmasi uchun imkoniyatlarimizni qanday baholaysiz? Milliy terma jamoamiz juda ham hozir ancha o'sish tepaga o'sish bor deb o'ylayman, chunki oxirgi o'yinlar, oxirgi o'sha masalan, Srishka tennis o'sha qo'l ostida ancha natijalar ham kuchaydi, o'zgardi. Jamoa o'z boshqacha shakllandi ham butunlay. Hujumga bo'lgan masalan atakalar ham ko'p bo'ldi. Baholaydigan bo'lsam, imkoniyatimizni yaxshi, juda ham yaxshi baholayman. Agar foiz desam, foizlarda 70-80 foiz. Ya'ni Olimpiadaga chiqish imkoniyatimiz biroz ko'proq ekan-da, u 80-90 edi. Ha. To'g'ri javob uchun ham rahmat. Siz o'ynagan eng katta futbol matchi qaysi? Xo'p, Nijniy Novgorod safida Spartakga qarshi 1-1 bo'lgan, o'shunda kallada birinchi golim. Juda ham xursand bo'lganman. Birinchi golim Spartakka deb bo'lgan. Qachon oxirgi marotaba yig'ladingiz? Bir hafta oldin. Nimaga? Bitta video ko'rdim. Unda yetimlarga Sardar Rahimxon fondi bor-ku. Vaqf. Shuni ko'rib yig'ladim. Odamlar nimangizga hasad qilishadi? Meni ko'tarilishimga, meni yaxshi o'ynashimga, zo'r o'ynashimgadir. Hayotingizdagi eng katta faxrlanadigan narsangiz nima? Birinchi o'chirib oilam, o'zimni. Birinchi bittami? Bitta. U oilam. Hayotingizda burilish yasagan voqea nima? Futbol uchun eng katta orzu maqsadlarimni kechganim. Nimadan qattiq qo'rqasiz? Kerak emas paytda, masalan, jon taslim bo'lishdan. Agar hayotingiz haqida kino yoki film olinsa, balki kitob yozilsa, bu kitobni yoki kinoni nomi nima bo'ladi? Kino yoki kitob bo'lganda qilganlaringdan achinma. Afsuslanma. O'zingizni aniq ishonch bilan baxtli odamman deb ayta olasizmi? Ayta olaman. Hech biror bir narsani boshidan boshlashni istagan paytingiz bo'lganmi? Yo'q. Chunki masalan, biror ishni boshlaganingizdan keyin orqaga masalan qaytib uni to'g'rilayman desangiz, chunki har birta masalan qilgan xatoingiz ham bekorga emas-da, masalan xato qildingizmi, demak bo'lish kerak va o'sha xatoni takrorlamaslik uchun mana shu xato bo'lgan. Uni shu javob. Kuningiz asosan nimadan boshlanadi? Kunim albatta namozdan, bomdod. Agar 3 kuningiz qolganini bilsangiz, uni qanaqa o'tkazgan bo'lardingiz? Birinchi o'chirib sadaqa qilgan bo'lardim bor anomni. Ikkinchi kuni? Ikkinchi kuni hamma qarindosh urug'larimdan hol-ahvol so'ragan bo'lardim. So'nggi kunda? So'nggi kunda yaqinlar bilan o'tkazardim, oilam bilan o'tkazardim. Qaysi odatingizdan voz kechib keta olmayapsiz? Ya'ni qaysi odatingizni yo'qota olmadingiz? Mana bitta narsam bor. Ichimdagi narsamni ayta olmayman. Shuni ichimdagi yetkazib berish yoki ichimni ko'p saqlayman. Xo'p, bundan ko'p yutqizganmisiz? Yutqizganman. Ko'p pand bergan, masalan, mashina qilmaganim uchun boshqa javob ketar deganman. Xo'p, o'zingizni yosh o'sib kelayotgan yigitlar uchun namuna sifatida ko'rsata olasizmi? Shunaqa desang ham bo'ladi. Men ba'zan ularni. Xo'p, hayotingiz davomida qabul qilgan eng o'zgacha sovg'angiz esingizda qolib ketgan? Eng o'zgacha. Bitta ayolim bitta sovg'a bergan. Uni aytish qiyin. Nimani juda ham unutishni istagan bo'lardingiz? Bormi shunaqa xotiringiz unutish istaydigan? Umuman eslamaslikmi? Bitta narsa emas-da, masalan, qilgan yaxshilik, u bu kimga qilgan yaxshiliklarni polni unutish. Bundan 3 yil avvalgi Ibrohim Xalil bilan ko'rishganingizda, ya'ni bu Ibrohim Xalil bilan
unga nima maslahat bergan bo'lardingiz? O'ylab ish qil, hammasini puxta bajar. Yorqin shahar sedani Cherry Arizo 6 Pro. İbrahim Halil, chiroyli suhbat qurdik, lekin men xohlardim bu suhbatni juda ham chiroyli yakuni bo'lishini. Siz hozir o'zingiz bilan birga to'p surgan eng kuchli futbolchilardan tuzilgan ramziy jamoani tuzib berasiz bizga. Bo'lmasa, ketdik darvozabondan boshlaymiz. Darvozabondan boshlasak, Ne'matov, Abduvohid Ne'matov. Sizlarga o'tkir Yusupov bilan ham turgansiz darvoza, ya'ni bir jamoada o'ynagansiz. Lekin Abduvohid Ne'matov tanladim. Ma'qul, ketdik himoyachilar. Muhammad Qodir. Hamroyev. Chapkiray boshqa o'yinchi qo'yishim kerakda shunda. O'zingizni qo'ysangizchi. O'zim. Ketdik. Nikita Kakoyev, Nijnovgorod. O'ng qanot himoyachisi. Hoji Paralijonov. Ketdik. Yarim himoya. Oporni, bitta oporni. Mamadou Maiga, Nijnovgorod. Polzeshnik, Abbos Fayzullayev. Yani bittasi Otabek Shukurov. Hujumchiligi? O'ng qanot polzeshnik Edgar Sivikan, Nijnovgorod. Momo Yansane, hozir u boshqa nima bo'ldi? Chap qanot Hojimat Erkinov. Men tuzgan jamoa shu. İbrahim Halil, bugünkü iştirak için kelganingiz uchun rahmat. So'nggi so'z o'rnida sportsuz sayti va uni muxlislari uchun tilaklaringiz, fikrlaringiz bo'lsa marhamat. Avvalambor rahmat sizlarga ham shunaqa ko'rsatuv, shunaqa bunga chaqirilgan uchun rahmat. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa uzr. Hech qisi yo'q. Rahmat, kattakon. Ha, sizga ham rahmat.